Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlarim. Mana bizni do'konimizda, akalar, temirli сеялка larimizdan turli tumanlaridan 16 talik, 14 talik, 12 taliklaridan kelgan, akalar. Bir ko'rib sifatlariga baho berasizlar, akalar. Bundan tashqari motobloklarimizni turli tumanlardan, Belarus deysizlarmi, akalar, 1105 modellaridan, qolgan modellardan, har xil modellarimizdan bor. 1130, 1105 har xil modellarimizdan, 7 taliklarimizdan, statorli, statorsiz, ремень li variantlarimizdan ham bor, akalar. Mana manzil, mana Mastona bozor, Запчасть bozori ro'parasida. Shundoq ro'parasida o'tganlar endi kelaverasizlar, akalar. Оптом narxlarda, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Сеялка larimiz, akalar, tushuntirib o'tadigan bo'lsak, bularimiz 16 talik HSA modelimizdan bo'ladi. Temirli variantidan oralari 10 sm dan 33 sm gacha o'zgaradi. Chuqurliklari ham, akalar, 7,5, 5,5 sm bo'lib o'zgaradi. Bularimizni насадка lari 5 xil, 10 xil bo'ladi. 10 ta насадка si bo'ladi. Ichida barabanlari makka, loya, mosh, donli mahsulotlarda hamma chigit deysizmi, fasol deysizmi, hammasida ekaveradi. Undan tashqari, akalar, mana антикварный variantlarimizdan ham bor. Arqa freza ishlaydi, понижение, повышение rejimlari ham bor bularimizni. 192 model bo'ladi. Motorini modeli 192 17 18 ot kuchi benzin modelimizdan без stator bo'ladi. Bitta oldiga, xo'p, uchta oldiga, bitta orqaga задний скор i bo'ladi. Birinchi скор i bularda понижение bo'ladi и bunda alohida скор i ham bo'ladi, akalar. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bunda alohida скор isi bo'ladi. Bularimizni undan tashqari, akalar, boshqacha modellarimizdan ham bor. Hozir yuzaki bir ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Ularimizni keyingi videolarimizni bitta-bitta videolarimizni qilib chiqaraveramiz. Обзор ni qilib ko'rsataveramiz. 7 taliklarimizda ham Germaniya standartlariga javob beradigan Kentaur firmamizdan ham bor, Yevropaga chiqadigan Ruris firmamizdan ham bor. Akalar, O'zbekiston bo'ylab o'zimizda topaverasizlar faqat. Bexijolat narxlarimiz ham, sifatlarimizga ham o'zlaring kelib baho berishlaringiz mumkin. Mana, akalar, har xil modellarimizda. Manzilimiz o'sha aytib o'tganimizdek, Mastona bozor, Запчасть bozor ro'parasida, Dang'ara tumanida. Like, подписаться bo'lishni esdan chiqarmaymiz. Akalar, keyingi videolarimizni agro soha bo'yicha texnikalarni hammasidan обзор ni qilib, bitta-bitta tushuntirib, kimga qiziq bo'lgan narsalar bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Bizni do'konimizda, akalar, birinchi qo'l. Оптом narxlarda bitta desiz, bitta, 100 ta desiz, 100 ta chiqarib beraveramiz, akalar.